Sizga aytuvdim, birinchi maslahatlashib keyin zaklat bering deb. Zaklat bu bilasizmi? Ikkita xaridor bilan sotuvchi oldagi o'rtasidagi bay bo'ladi. Siz buzsangiz mayli, biz buza olmaymiz. Va'da qilgan narsa turib beramiz, lekin siz buzsangiz biz savdodan qolib ketamiz. Bunga obzorimizda original, haqiqiy, ko'rkam, o'zini go'zallik bilan ajralib turuvchi spalinglarni turibmiz Xitoyniki. Bu qaysi fabrikaniki? Siz bilsangiz yozib qoldiring. Juda xursand bo'lamiz. Shifnerimiz 290. Shifnerga ahamiyat beramiz. Ikkita alohida eshigi bor, bo'lak bo'ladi bu. O'lka veshilga ko'ynik uchun. Tagida kattagina joyi bor. Xullas 4 ta oynasi bor. 290, balandligi 240. Kravatimiz 210, 2 metr, matrasi original ortoped xb materialda. Siz uchun qilganmiz. Kichkinalarni bosib tanishtirib jo'natib yuboring. Trimoni ham ko'rsataman, ha? Trimosi o'zining shakli bilan skromligidan ajralib turadi. Holatlarni ko'rsangiz bo'ladi, juda chiroyli. Asosiy narsa рабочий stolga qaratiladi. Sababi eng ko'p ishlov beriladigan mana shu рабочий stol bo'ladi. Bizda tozalashda ham juda ko'p, eng katta mehr beradigan shu joyimiz bo'ladi. Chunki siz kelib ko'rganingizdan keyin ideal holatda ko'rinishi kerak-ku. Azizlar, meni gapimdan xafa bo'lmanglar. Baraka qilgandan keyin sababini aytib, bir kun oldin aytinglar, ololmaymiz, kutma deb. Bir haftadan keyin telefon qilib olmayman demanglar. Bizani savdodan qoldirib olsalar. Salomat bo'ling.